Rossiya prezidenti favqulodda bayonot bilan chiqdi. Vladimir Putin bayonotida AQShning Ukrainaga Rossiyaga uzoq masofali qurollar bilan hujum qilishiga ruxsat berganiga izoh berdi. Putinning bayonotidan asosiy iqtiboslar: mojaro global xarakterdagi elementlarga ega bo'ldi. Ukraina qurolli kuchlari 21 noyabr kuni Storm Shadow va HIMARS raketalari bilan Rossiya hududiga hujum qildi. Dushman zarbalardan keyin o'z maqsadlariga erisha olmadi. Rossiyaga qarshi uzoq masofali qurollarni ular ishlab chiqarilgan mamlakatlar mutaxassislarisiz qo'llash mumkin emas. Buni yaxshi bilamiz. Rossiya qurolli kuchlari Ukrainadagi sanoat obyektlaridan biriga o'rta masofaga mo'ljallangan yadroviy bo'lmagan gipertovushli Arishnik majmuasi raketalari bilan zarba berdi va nishonni yo'q qildi. Arishnikdan foydalanish AQShning o'rta va qisqa masofaga mo'ljallangan raketalarni ishlab chiqarish va joylashtirish rejalariga javobimiz hisoblanadi. Rossiya qo'shinlari butun front chizig'i bo'ylab muvaffaqiyatli oldinga siljimoqda. Maxsus harbiy operatsiyaning barcha vazifalari bajariladi. Mavjud raketalarga qarshi mudofaa tizimlari, jumladan Yevropadagi Amerika qurollari Arishnik kabi raketalarni tuta olmaydi. Rossiyaning zamonaviy raketalari nishonlarga soniyasiga 2-3 km tezlikda hujum qiladi. Biz o'z qurollarini Rossiya nishonlariga qarshi qo'llashga imkon beradigan davlatlarga qarshi qurol ishlatish huquqiga egamiz. Rossiya ziddiyatni tinch yo'llar bilan hal qilishni afzal ko'radi, lekin voqealarning har qanday rivojlanishiga ham tayyor. Har qanday harakatga doim javob qaytaramiz. Arishnik kabi tizimlardan foydalanilgan taqdirda Rossiya tinch aholini oldindan ogohlantiradi. Qo'shma Shtatlar uzoq masofali raketalarni yo'q qilish bo'yicha kelishuvni buzib, xatoga yo'l qo'ydi. Ular raketa tizimlarini dunyoning turli mintaqalariga joylashtirdilar, dedi Putin o'z nutqida. Buyuk Britaniya Ukrainadagi vaziyat keskinlashganini e'lon qildi. Buyuk Britaniya mudofaa vaziri Jon Hilli Rossiya prezidenti Vladimir Putin va uning qurolli kuchlarini Ukrainadagi vaziyatni sekinlashtirganlikda aybladi. Parlament mudofaa qo'mitasi yig'ilishida bo'lim boshlig'i Rossiya qish arafasida Ukraina energiya ta'minoti tizimi va tinch aholi nishonlariga hujumlarni kengaytirganini ta'kidladi. Oxirgi bir oy ichida Ukraina hududining 645 kvadrat kilometri Moskva nazoratiga o'tdi. Hozirda vaziyat qanday? Donbass ustidagi kuzgi tuman tozalanib, Ukraina uchun yoqimsiz haqiqatni ochib berdi. Rus qo'shinlari aholi punktlarini birin-ketin egallab, tartibli ravishda oldinga siljimoqda. Oxirgi bir oy ichida Ukraina hududining 645 kvadrat kilometri Moskva nazoratiga o'tdi. Ukraina harbiylari qurshovga tushmaslik uchun tashlab ketishga majbur bo'lgan uglevodorodning qurashi mojaroning o'zgaruvchan dinamikasining ramzi bo'ldi. Vladimir Zelenskiy Vladimir Putinning yangi Arishnik o'rta masofali ballistik raketasi bilan Dneprga berilgan zarba haqidagi bayonotlarga izoh berdi. Bu urush miqyosi va shafqatsizligining ochiq va jiddiy o'sishi. Rossiya tomonidan BMT nizomining beada buzilishi, deb yozgan Zelenskiy. Va ta'kidlayman, bu Rossiyaning bir yil ichida kuchayish yo'lidagi ikkinchi qadamidir. Bunday birinchi qadam Shimoliy Koreyani Ukrainaga qarshi urushga jalb qilish edi. Kamida 11 ming askardan iborat kontingent. Ukraina qurolli kuchlarining Kursk viloyatiga bergan raketa zarbasi natijasida Shimoliy Koreyaning yuqori martabali generali yaralandi. Bu haqda The Wall Street Journal ma'lum qildi. Gazetaning manbalariga tayanib yozishicha, Shimoliy Koreyalik zobit yaqinda Kursk viloyatiga Storm Shadow raketalari bilan uyushtirilgan hujumi chog'ida yaralangan. Manba Shimoliy Koreya harbiy rahbarining ahvoli haqida ma'lumot bermagan. Shuningdek, uning ismi ham oshkor etilmagan. G'arb rasmiylariga ko'ra, bu Rossiya-Ukraina urushi chog'ida Shimoliy Koreyaning yuqori martabali harbiy ofitserining yaralanishi bilan bog'liq birinchi holatdir, deb yozadi The Wall Street Journal. Zelenskiy: Putin tinchlikka intilayotgan har bir insonning yuziga tupurmoqda. Rossiya prezidenti Vladimir Putin: agar dunyo xalqaro huquqning buzilishiga javob bermasa, Ukrainaga qarshi urushdagi urushni oshirishda davom etadi. Bu haqda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy X tarmog'ida ma'lum qildi. Prezident Zelenskiyning ta'kidlashicha, Rossiyaning yangi o'rta masofaga mo'ljallangan Arishnik ballistik raketasidan foydalanishi Kreml rahbari Vladimir Putinning haqiqiy tinchlikka intilayotganlarning barchasiga tupurishidir. Zelenskiy ta'kidlaganidek, bugun Rossiya prezidenti Vladimir Putin bu yil keskinlashuv, bu urushni kengaytirish tomon ikkinchi qadam qo'yganini tan oldi. Xususan yangi ballistik raketa ishlatildi. Rossiya Arishnik uchirilishidan 30 daqiqa oldin AQShni ogohlantirgan. Rossiya yadroviy xavfni kamaytirish milliy markazi orqali Arishnikning ishga tushirilishi haqida AQShni avtomatik ravishda ogohlantirdi. Bu haqda prezident matbuot kotibi Dmitriy Peskov ma'lum qildi.
Rossiya tomoni amerikaliklarni arashlikda avtomatik ravishda ishlaydigan va Amerika Qo'shma Shtatlaridagi shunga o'xshash tizim bilan doimiy aloqada bo'lgan yadroviy xavfni kamaytirish bo'yicha Rossiya milliy markazi orqali ishga tushirilishi haqida ogohlantirdi, dedi Peskov. Ogohlantirish avtomatik rejimda ishga tushirilishidan 30 daqiqa oldin yuborilgan, deya aniqlik kiritdi u.